Nazmana tomosha ko'ringlar o'rtoqlar, hamma anaqani shaharda do'stlar sizlarga uzoq yurtlarda yurgan bo'lsalar, maza qilib tomosha qilinglar. Eslanglar, mana Amerikada yurganlar bor, Rossiyada yurganlar bor, 10 yillab, 20 yillab, hattoki 30 yillab yurganlar bor, vatanni sog'inganlar bor. O'zbekistonda, ayniqsa Toshkentda, boshqa viloyatlarda ham o'zgarishlar juda ham katta. Mana bu hozir Toshkent City'ni orqa tarafiga o'tamiz, undan aylanib. Aylanib ko'ramiz. Navoiy ko'cha, eski Navoiy ko'chani bilsalarni, Bitovoy texnika. Bitovoy texnika sotadigan magazinlar bo'ladi, do'konlar bo'ladi. Mana o'shalarning o'rnida mana oldinga chap tarafimizda. O'n tarafimizda Toshkent City o'zi. Yo'q, katta binolarimizdan o'zi. Eski Navoiy ko'cha bu, Navoiy ko'chaning orqa tarafi. Mana shunda bandligi tushayotgan Toshkent City'ni 400 dona Nissan. Bu yoq tarafida Real House bo'lishi kerak, tushayotgan uylari mana hamma Real House'ga. Mana eski Navoiy ko'cha. Eski Navoiy ko'chani tushgan domlari. Hozir rasa suv bo'ldi, Toshkentda bir 50 gradus bo'ldimi deymas suv. Ko'chada ham hech kim yo'q. Hamma konteynerda uyda o'tiribdi. Mana bu yerda yana qurilish ketyapti. Mehnatkashlar baraka topkunlar ishlashyapti. Navoiy ko'cha. Bilsanglar shu yerda ashtona trotuar bo'lardi turgan joyimda odamlar juda ko'p o'tardi. Mana bu chetda mana magazinlar, eski magazinlar bo'lardi. Bash atrofda chetlarda bolalar, yosh bolalar telefon oldi sotdi bilan shug'ullanganlar rosa ko'p bo'lardi. Telefon olib qolamiz, telefon olib qolamiz degan bolalar o'tirishardi shu yerda. Endi bu paytlar necha yil oldin to'g'ri biz ham sotganmiz. Shu yerda turib olib ham yoshroq, kichkinaroq paytimizda turib olib telefonda sotgan paytlarimiz ham bo'lgan. Maskada turib, biz ham kimda telefon bor ekan deb arzonroq bo'lsa olib qolib sotib, endi to'g'ri telefonni olgandan keyin yaxshi olib qolamiz. Bu payt yomonroq ko'rinadi. Tushgan paytlarimiz ham bo'lgan, ko'targan, pul ishlagan paytlarimiz ham bo'lgan. Sal titrab qaltirab o'tgan bo'lsam uzr so'rayman. Mana hozir shu